Yuzu kinda lin yok, suş kalıp siz Hırma pilin asiz lok Urkul feyde, rip the metal reef Eşi tenin asil vlog What you sent up, southport to the mind Yo, assalamu alaikum, barchaga Asil vlog kanalga hoş gelipsiz Bugün sizlerge Kipr davlatini Larnaka aeroportidan video yozayapman Ko'rishingiz mumkin, mana orqamda Larnaka aeroporti. Hozir biz Larnaka Marina degan sohilga ketyapmiz. Ana shu yerga borib, u yerda ham har xil videolar ko'rsatmoqchiman sizlarga. Xo'p, sizlar mana aeroportni tashqi tarafidan ko'rinishini ko'rsatmoqchiman. Ko'rishingiz mumkin, Jakarta aeroporti emas, lekin ancha shinam, qulay. Mana bu yerda avtobuslar parking joylari bor. Xo'p, bu yerga o'zi nimaga keldim? Aslida tranzit orqali mana shu Larnaka aeroportiga kelib qoldim. Ya'ni bu yerdan Abu Dabi jo'nab ketaman. Va 10 soat bo'laman bu yerda. Ana shu 10 soat mobaynida sizlarga mana shu Larnakani sohillarini, ko'chalarini ko'rsatmoqchiman. Qisqasi shunaqa gaplar, kuzatishda davom eting va qiziqarli kadrlarni guvohi bo'ling. Xo'p, qaraylik, aeroportda 7,5 yevroga mana shu kartni oldim. Bu bir kun davomida bemalol avtobuslarga va yo'nalishda qatnaydigan maxsus liniyali avtobuslarga ham o'tar ekan. Men Larnaka distrikti bo'yicha, ya'ni Larnaka tumani bo'yicha hammasiga o'tadi avtobuslarga. Ko'rishingiz mumkin, birdan 3 ta zonagacha bu. Qisqa shunaqa. Narxi 7,50 ekan. Buni aeroport ichidan oldim. Borib olsalaring ham bo'ladi. Keyin yana bitta programmasi bor ekan o'zini. Pame degan, adashmasam, mana bu. Ko'rishingiz mumkin, Pame. Pame shuna kirib, qayerga borishlaringni belgilasalaring bo'lar ekan. Hozir qayerdasizlar va qayerga bormoqchisizlar, shunda sizga qaysi avtobus boradi, soat nechida keladi, ana shular hammasini ko'rsatar ekan. Qisqasi qulay. Mana bitta direction qilasiz. Hozir 11:13 da 4:31 avtobusi kelar ekan. Xo'p, 11:29 ham bor ekan. Menga hozir ichkarida 425 ta olasan degandi, lekin 431 ham borar ekan u yerga. Shunday ekan, 431 da olib avtobusga chiqib, avtobuslarda ham ichida ham ko'rsatamiz sizlarga. Mana qaranglar, qanaqadir mana shunaqa mashinalar ham bor ekan. Odam tashiydigan. Endi bu bilmadim, buni orqasi tilichkasi ham bor. Nima deydi? Ulamasi deydi, nimadir deylar. Qisqasi shunday gaplar, hali ancha bo'lamiz bu yerda. Ungacha esa ko'p joylarda ko'rishimiz kerak. Keyin yana bitta muammocha bor menda. Ko'rishingiz mumkin mana. Sumkam og'ir. Buni tashlab ketishim kerak men. Aynan yurchimni ko'tarib sayohat qilish noqulay. Shunga aeroportdagilardan so'radim. Ular aytishdiki, 5 soatda gidet 10 yevro bo'lar ekan. 5 soat. Misol uchun 8-9 soat bo'lsa 20 yevro bo'lib ketar ekan. Ana shu yerda keyin Google'da tekshirib ko'rdim. Larnakani o'zini maxsus shunaqa saqlaydigan joylar bormi yo'qmi deb. Endi bular o'zlari qilyapti-da, qanaqadir ofitsialni aeroportki ham o'xshamaydi. Google'da chiqardiki, yo'q ekan bu. Va ko'pchilik mehmonxonalarda saqlaygan. Mana shunaqa yuklarini bir kunga 5 euro, 4 euro, 6 euro bemalol ishonchli mehmonxonalar topsangiz, shunday qo'yib kelsangiz bo'lar ekan. Hozir Google'dan ko'rdim, mana shu men bormoqchi bo'lgan joyda bitta mehmonxona bor ekan, ana shu yerga agar borsak mana bu sumkalarni ham qo'yib bemalol keyin chiqamiz. Shu muammo. Keyin yana nima deydi? Tipslarga
iloji boricha aeroportdan kam pul maydalanglar. Hozir men 20 yevrogina maydaladim. Aytmoqchi, hozir mana bu ketsin. Aytmoqchi, Kiprni pul birligi yevro ekan. 20 yevrogina maydaladim. 112 zlot bo'ldi. Aslida 112 zlotga hozir kurs bo'yicha 26 yevro berish kerak. 6 yevro hozir aeroportda pas berdi. I 250 yevro o'zini xizmat haqqi ham olar ekan. Chunki men kartadan maydaladim, ATM'dan, bankomatdan to'g'riroq, ana shu xizmat haqqi qoldi. Xo'p, qisqasi shunaqa gaplar. Keyin yana bitta tipim bugun guvohi bo'ldim, ko'rsalaringiz Polshadan ketishimda, Krakovdan bu yerga keldimda. Odamlar juda ko'p ekan Wizz Air'da. Navbatga tursam, ochiqi ulgurmasligim aniq edi. Shunga shartda boyaki garang rejim yoqildi-da. Onasini emsin deb navbatni ham buzib to'g'ri oldiga turib olishga harakat qildim. Endi aytdim, uzr men kechikayapman dedim. No, realni ham kechikayotgandim. Ishonaslarim yo'qmi? Xohishonglar va xohishonmanglar, 3 minut qolganda ulgurdi. Takitak samolyotga chiqarmas edi undan keyin. Shunaqa agar sizlardan shunaqa vaziyat bo'lib qolsa, tap tortmay bosinglar yozin. Chunki bilet kuyi vaqtlaring kutish bilan o'tgandan ko'ra ozroq qo'polroq bo'lsa ham, nima deydi, sal shusirroq bo'lishi kerak. Xitoroq deydi-ku. Shunaqa. Xo'p, biz avtobusga chiqib oldik. Mana ko'rishinglar mumkin. Mana bu yerda konditsioner bor ekan. I tashqi oynalari ham nima deydi? Qora qoplamasa ham qoplanibdi-da. Issiqlikni qaytarish uchun bo'lsa kerak, endi bilmadim. O'zimizda ham nima deydi, tanirovka tortib qo'yadi, shunaqa qilib qo'rqgan ekan bularga ham adashmasam. Xo'p, avtobusni haydovchi o'zi bilet sotar ekan. 2,5 yevro bitta bilet. Va mana bu karta, kartangiz bo'lsa kirishingizga shunday tekizib yuborasiz, bo'ldi. O'zini moslamachasi va shunday joyingizga o'tiraverasiz, xohlagan joyingizga. Ya. Ketaverasiz borgan manzilingizga qarab. Shunaqa gaplar, tuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa yaxshi kadrlarni qo'yishga harakat qilamiz. Lekin hozir qaranglar, avtobusdan tashqarini ko'rsatmoqchi edim. Sal ko'rinyapti-ya. Bo'ladi, ozroq ko'rsatsam mana tashqarini shunaqa qilib. Mana bu oynani ochib ko'rsatayin yoki. Kameramda pastga tushib ketsa keyin qiyin bo'ladi. Chiqishimda omadim, avtobus tashqi tarafga ham omadim. Normal avtobus yangi. Chunki bular yomon, tez kelib tez ketadi. Shunga ulgurib qolaydi dedim-da. Hali odamlar chiqyapti, shunga hozir jo'namayapti. Aynancha. Shunaqa gaplar. Hozirgina mehmonxonadan chiqdim. Avtobusdan tushdim-da mana bu stoyankaga. Va mana shu yerga kelib mehmonxonaga bagajimni qo'ydim. Mehmonxonaning nomi, xo'p, hozir aytaman sizlarga. Fran Giorgio Hotel ekan. 9 Giorgio Afentioe Avenue'da joylashgan ekan. 5 euro bo'ldi bir kechaga. O'zining storage roomi bor ekan, shu qo'yib ketay ekansiz. Boshqalar ham qo'yyapti ekan u yoqqa. Keyin so'radim, xavfsizmi dedim, biroq ketmaydi nima dedim. Puling yo'qmi dedi? Yo'q dedim, pulim istamadi. Qo'yib ketaveraman, shu paytgacha hech kim o'g'irlamagan dedi. Ha, bo'ldi dedim.
Shunaqa tavakkalni qilib turish kerak shunaqa. Xo'p. Endi hozir biz ajoyib joyga boryapmiz. Google Map'da ko'rdim. Xo'p. Sohil bo'yi juda chiroyli. Nomi nima edi? Hozir. Sizlarga aytaman. Larnaka Marina degan joy. Ana shu yerga boryapmiz. Bunday qilaylik, bu yerda har xil kuylaklar bor ekan. Menga yoqyapti Kipr. Ishonasizlarmi yo'qmi? Bilasizlar-ku, Polshaga Lodz universitetiga o'qishga kirganman, shu o'qiganman, bitirganman ham. Ana shu Lodzga kirish jarayonida yana bitta menga variant bor edi-da, Kiprda o'qish. Kontraktlar arzon edi, o'qish universitet yaxshi edi. Sal qolgan shu Kiprni tanlab ketishimga. Lekin Lodzga kirib qolganman, o'sha ham Yevropa deganmiz, ketib o'rganmiz. Yana bitta qiziq narsa topdim bu yerda. Qaranglar, e'tibor beringlar-da yo'lga. Nimani sezyapsizlar? Ikki polosali yo'l. Mana o'rtadan asosiy chizgi o'tgan. Lekin mashinalar qaysi tarafga joylashgan, qayerdan kelyapti? Men ham hayron qoldim. Bu yerda chap qo'l qoidasi amal qilar ekan. Ya'ni chapdan yurar ekan mashinalar. O'zimizda o'ngdan-ku. Ular chapdan yurar ekan. Keyin rulli ham, mashinaning rulli ham chapda joylashgan mana. Ko'rishinglar mumkinmi? Avtobusda ham roli chapda joylashgan, mana mashinaning ham roli chapda joylashgan. Hayron qoldim shunga. Agar kommentda biluvchilar bo'lsa, yozinglar, Gretsiyada mana shu mashinalarni haydash chapdanmi yoki bu faqat Kiprdami? Xo'p, qaranglar, 6 sekund beraygan piyodalar o'tishgacha, piyodalar chop o'tib olish kerak bo'lmasa ulguralmay bu yerda. Ko'rishinglar mumkin, men ko'p guvohi bo'ldim. Qaranglar, yo'lda avtobuslarda kelgancha ham Gretsiya bilan Yevropa ittifoqining bayrog'ini ilib tashlashganda, endi bular baribir Yevropa ittifoqiga qaysirmanda azo, chunki Schengenga kiradi-da. Ya'ni Schengen vizasiz bo'lsa, kelib bemalol yursangiz bo'ladi. Lekin bilmadim, men Kipr haqida to'g'ri aytaman, uncha ko'p ma'lumot ega emasman. Bu vizoni olishga ham o'zi to'satdan bo'lib qoldi fikr. Shunga keldik-da. Lekin eshitib yurardim, Turkiya bilan qanaqadir Gretsiya mana shu orolni talashyapti, urush bo'layapti, yo'q-yo'q degan gaplar. Endi bilmadim qanchalik haqiqat. Qisqasi, hozircha yaxshi. Taassurotlar ham faqat jicha issiqda, nima gap? Endi Polshada bunaqa issiq bo'lmaganigami, menga sal qaralib tuyulyapti. Hali O'zbekistonga borsam bundan battar bo'lsa kerak. Shunday gaplar, qaranglar, mayli. O'zimni ham ko'rsatmay, yo'llarni ham ko'rsatay sizlarga. Mana qaranglar. Asosiy yo'l, mana uylar. Uylari ko'p, mana shunaqa dom ekan bu yerda. Mana bu daraxtlar. Qaranglar, mana bu yerda ham qanaqa mevali daraxt bor. Tropik mevali bu daraxt bo'lsa kerak-da bular. Keng maydon. Xo'p, hozir endi butsay bo'lsa kerak-da bu yer. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'lay. Xo'p, mana o'tib oldik 5 qotdan. Bu yer parkovka, chunki qaranglar, parkovka mashinalar ko'p-ku. Ana bu orqasida ajoyib bu g'aroyib nima bor? Sohil bor. Ana shuni ko'rsatmaslar hozir bor. Vav, dahshat daraxtlar, kattaligini qaranglar. Turkiyani Adana buyuk Adana edi. Qaysidir orolga borganman, kanalimda ham turibdi. Ko'rsalaring, kirib ko'rishinglar mumkinmi? Mana bu yerda ham chiqarib qo'yaman. Buyuk Ada ham, buyuk Ada oroli edi. Xuddi mana shunaqa daraxtlar ko'p edi. I atmosfera ham shunaqaroq edi-da, ya'ni tipa sal issiq, lekin salqin, xuddi dengizni yaxta havosi kelib turadigandek. Bo'lardi sizlarga. Shu. Xo'p. Hozir endi qaranglar. Orqani ko'rsataman sizlarga. Bu yerda kemalar turadigan port. Kirish mumkinmi yo'qmi bilmadim, lekin men qaradim, Larnaka Marina deb yozib qo'yibdi. Kemalar turadigan port ekan, katta.
Az borib ko'ramiz yo'lda ham. Trampolin park deb yozib qo'yibdi. So'raymiz kir. Mana shu yerga boramizmi? Qanday boramiz? Что-то вяло и я съел той лямоним. Узел зашлет. Sorry, hello. Do you speak English? Yes, yes. Yeah, I want to go to these boats. Like, how can I go to there? You need to go there and left. And left, yes. Can I go there or is it like something? No, it's close there. You need to go and there. Okay, thank you very much. Xo'p, chapga yurib, keyin yana bitta chapga yursa, borsa bo'lgan. Yaradan kirib bo'lmagan yo'qolgan. Mana buni tagidan o'tib ketsam ham bo'ladi endi. Nima deydi? Bilmagan joyingiz. Nima qilasiz risk olib? To'g'rimi? Risk olish kerak, lekin buzg'unchilik yo'li bilan risk olmaslik kerak. Xo'p, qaranglar mana. Shuncha kema. Kemalar orolda sen bo'lgan bu joy. Juddalar ko'p, hosilar ko'rsam. Hoppa. Oh yeah, uni qaranglar. Kemalarim. Iye, kamera sal qishayib qopti, uzr. Mana. Kemajonlar. Ana endi so'rang. Qancha kema kerak? Kemaga mindirmaganlar dedik. Xo'p, kemalar portda qolayapti. Menimcha bular baliq ovlashga mo'ljallangan kemalar bo'lsa kerak. Chunki sayohat, payohat shaxsiy kemalar bo'lsa ham bunchalik bo'lmasa kerak-da. Juddalar ko'pda, mana bu yerda ham kichkina kemalar, yelkanli kemalar bor. Har xilidan bor. Tushunasizmi? Voy, yo, uni qaranglar, orqada ekan. Orqani ko'rsatsangizlar. Sohil. Mana bu toshlar yopib qo'ygan, menimcha asosiy dengizni portga kirishga. Orqasida sohil bor. Sohilda odamlar cho'milyapti. Ko'ryapsizmi? Biz ham cho'milamizmi? Cho'milamiz, yonasini emas, nima farq bor, to'g'ri? Bu adashmasam qaysi dengiz endi? Qora dengizmi? Qora dengizmi endi qaysi dengiz bo'lsa? Hozir sizlar ko'ringda shuni aniq tiniqlashtirish kerak-da. Xo'p, Larnaka bo'g'oz ekan. Aslida esa O'rta Yer dengizi ekan. Adashibman. O'rta Yer dengiziga cho'milmagandim, Qora dengizga cho'milgandim. Bunday maqtanib, tekishni maqtanib ketish kerak. Xo'p, qaranglar mana. Kemalar. Dahshat manzara. U qo'shchalar ishlayapsizlar. Qo'shchalar ham ajoyib g'arib. Xo'p. Yo'mayo, mana bu ishni qilsam ekan. Nima qaraylar, usta. Qarasam ustiga chiqsa o'lagan. Chiqamiz hozir. Yopiqku. Yaramaslar yopib qo'yibdi mana. Qaranglar, setga qo'ygan. Yopmaganda chiqardim sizlar uchun bor. Yopmaganda chiqardim. Xo'p, bu yerda qizil narsa qolmadi. Hozir endi sohilga o'tamiz. Sohilga o'tib bitta-bitta kalla taylab chiqish kerak-da. Lekin mana sumkalarim bor-da, unga kim qarab turadi? Ana shunisi ham muammo. Giridagi sal-sal cho'milamanda bolalar. Ham sachoq-bachoqlar yo'qda. O'zim shu turishda kelyapman, men cho'milishni aytaman, voy bo'lmas. Tayyorlanib kelardi. Bilasizlar, cho'milish bo'lsa qaytmayman. Tashlab ketaveramiz. Xo'p, mana shu kemalar birontasiga minib vlog olishni ham xohlayapman. Lekin addini tur tashkillashtirish kerak ekan buning uchun. Mana bu yerda kirishda kassada
Ana shuni kassasi bor ekan shu turlar. Kirib o'ziga yoqqan kiyimni tanlab, tirs-tirs tur tashkillashtirib, ana ular bilan suzib ketsalaringiz bo'lar ekan. Endi sohilga qarab ketyapmiz. Sohilga borgan sarimiz mana bu yer qum edi. Cho'ti tuproq bo'lyapti. Qiziq-a? Oh, dengiz. Dengizim, meni dengizim. Dengizlarni yaxshi ko'raman. Chunki dengizga kelganingizda dunyoni his qilasizda qanaqadir. Oxir ko'rinmaydi qaraganingizda. Uzoq bo'ladi. Xo'p, yurdi. Hamma cho'milyapti. Buni qaranglar. Mazza dedik. Bu sal namlanayapti yo'q. Mana suv. Qaysla? Oqib. Hamma cho'milyapti. Biz ham tashlaymiz hozir. Bizlar nima qilamiz? Prosta girdichasiga tashlaymizda. Girdichasi bor. Yilgacha suv kirsa bo'ldi. Aytib bo'lmaydi, ana bitta tashlab yuboramiz. Ko'ramiz. Keyin mana bu bitta zag'ar olamiz, zag'ar. Bitta zag'ar olamiz, zag'ar deyotman, zag'ar. Buni qaranglar. Shu bilan O'zbekistondan ketaman, endi qachon kelaman, xudo bilar berlay. Cho'milib qolish kerak bolalar. Shu men bir cho'milib chiqay, yana qo'yishman. Issiq boshlanadi, keyin salqinlashib boraveradi. E'tibor bersalaring, to'g'ri endi qanday ko'rinadimi yo'q, qaranglar, to'g'risi kun ko'k turibdi-da, to'g'risi kun ko'k turibdi. Bu yog'i uncha emas. Bu yog'i sal layqaroq, endi chetdi-da, baribir mana bu yerda qumlar yuviladi, boshqa narsa bo'ladi, shunga shunday. Lekin borki suv jinnichasi borki suv. Chotki suv. Mazza qilib cho'milsa bo'ladi. Xo'p, hozirgina cho'milib bo'ldim. Keyin mana bu yerda dushlar bor ekan. 50 sent tashlasangiz, yarim yevro. 1-2 minutmi yonib beray ekan. I oddiy vodoprovodning kranlar bor, unga bakalishga qo'yib qilsangiz bo'ladi. Skalet dush bor ekan bu yerda ham sharoit. Ya'ni nimadir qilsangiz bo'ladi. Endi hozir sohil bo'ylab bu tarafga qarab yuramiz. Tomosha qilib, mana atrofda Kipr ko'chalarini McDonald's bor ekan bu yerda. Bu yerda KFC bor ekan. Halolmi yo'qmi bir so'rab ko'rish kerak-da. Menimcha katta ehtimol unaqa bo'lmasa kerak. Lekin bizda nima ketdi, to'g'ri? So'rayveramiz. Xo'p. McDonald's. McDonald'sdan so'raymizmi, KFC'danmi? Kimsindan sonra kolaylı, ben McDonald's'ın çeymiyorum. Hello? Is it halal meat or no? Okay. Is there any halal restaurant? Habib. Habib, okay. Yeah, Arabic restaurant. And also Sultan. Is there Arabic restaurant? Which one is good? And the price is like normal. I think Habib. Habib, yeah? Thank you very much. Xo'p, bolajonlar, so'radik. Halol emasakin, ha? Afsuski. Mana bu yerda Habib, keyin orqa tarafda Sulton degan restoran bor-ku. Halol sotadi-da, endi bu hijobli bir qiz.
savdo sotib qilayotgan ekan, kassa turgan ekan. Aldamasa kerak, to'g'ri. Xo'p, endi Habibni topaylik-chi, Habibi yaxshiroq dedi. Sizlarga ko'rsatib ketay atrofda. Так, mana. Xo'p, Habibi deb yozgan, kafe, bar, restoran, halol deb yozibdi. Hozir endi ichkariga kirib qaraymiz narxlariga. Hello brother. Do you know English? English. Yeah. Okay. What do you have? For drink now. You have just drink? Yes. What you don't have? You chicken that close now. You don't have chicken or no. Just drinks. Okay. Do you have water? Yes, how much? 1 liter. 1 liter? Small. 1 liter how much? 1 liter. I need 1 liter. What? Is it cold? It's no sparkling, yes? Normal water, yeah? Okay, I will buy. How much you say? This one, 2 euros. Okay. Karta. Kart. Karta de otma. Kart. Halol restoran topishimiz kerak endi bolalar. Sochimiz to'g'ri bo'lmadi, to'g'ri bo'lmadi. Bolalar, Chicken Shark degan restoranga keldim. Hozir mana ko'rib turishingizlar mumkin. Shamgina restoran, i mana bu menyusi. Starters, salatlar, farqlar. İyi bu asas ovkatlar. Naplarını kurduk sizden. Drinkler and oraya. Drinks. Hello. Is this whole chicken or half? No. How much whole chicken? $8.50. $8.50, yes? With everything like salad? No. Only chicken. Okay. This is the standard. It's $5.99. You get chips, fries, salad, gravy. I'm very hungry. I can be full here if I eat it. Or I think this will be okay. Yeah. You're very hungry. Yeah. Or you can have with rice. This is very good. The chicken curry, this one. Okay. This one is very good. But it comes with vegetable rice. Okay. And curry sauce. We make everything here. And it's very good. Aha. Okay. This one, yeah? Then. Yeah, yeah. Try okay. Part first, and if you're still hungry, you can buy something else. You can have wraps. Wraps. Chicken wrap after. Okay. If you're so hungry. Yeah. So let's first this one. Yes. This one. Yeah. Yeah. Chicken curry. And how much time it would be ready? I don't think more than 10 minutes. Okay. Thank you very much. Chicken curry, harim. Degani bor ekan. Shuni aytdim. Hozir kelsa ko'ramizda endi nima ekan. To'g'ri aytdi, bu bitta nima qilasan dedi, biza bilmaydi-da, u bitta yeb qo'shimiz. Hamma ayladim, to'g'an sasasi bo'lmasin, to'ymasa yana ko'ramiz deb. To'g'ridan endi bitta stakan so'rashim kerak. Sorry, o'zim borib so'rayin, to'g'an og'riq edi. Yosh katta olam. Thank
you. Bolajonlar, esdan chiqib ketyapti, ingliz tili ham bor-ku. Ingliz tilini Polshada ancha qo'llamayman-da, ishga boraman, ishda faqat. Asosiy hayotda qo'llanmaysiz-ku. Esdan chiqib boraverayman. Takrorlab turish kerak, muncha esdan chiqmaslik uchun. Shunaqa bilan mayli, tayyor bo'lganda aloqaga chiqaman. Bolalar, bizda ovqat keldi nihoyat. Mana. Chelamanku. Mana bu guruch va vegetable sabzavotlar qo'shilgan i bu tovuq. I bu sousi bo'lsa kerak. Xo'p, endi hamma bilib ko'ramiz. Mas açıkını egen söz. O bu ne yapar? Dur su gene gene doğru bu arada. Sosyan joyda. Çok iyi gene kıskası. Ne yaptı? Şimdi ayıp olaylayıp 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 yine de koçta olaylayıp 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 bye. Valla hazır yine çıktım. Çok iyi geldi kendi okuma. 650 euro ya. Bana şimdi duydum da. Çok iyi geldi. Keselerin. Mana şu chicken shack degan yerga kelaverasizlar. Xo'p, endi mana bu to'g'ri yo'lga qarab ketamiz. Tomosha qilib ko'chani. Va bizga bir do'kon kerak bo'ladi. Suv ololaman yana. Bir-ikki narsalar olishimga. Shunga do'konga qarab boramiz asta-asta. Dengiz oldida shamol mazada. Salqin shabada da esadi. Xo'p. Qaraylar. Smart discount shop ekan. 600 metr. Ko'rsatayapti. Ana boraylikchi, bularda do'konlari qanaqa ekan, narxlar qanaqa ekan. Taqqoslab solishtirib ko'ramiz. Xo'p, mana bizdan orqa. Bu joylar bo'y, keldi, ko'rsatdim. Endi hozir yo'l yo'q o'tsak, taraflardan ko'rsam. Hozir mana bu jin ko'chadan bir yurib ko'ray deyapman. Xaritaga qaramay. Ko'ramiz. Nimalar bizni qoyil qoldirar ekan. Chunki bitta narsani eshitib qoldim-da. Sayohatchi bor, sarguzashtchi bor dedi-ku. Sayohatchi bor joylarini plan qilib, hamma narsani plan qilsa, u sarguzashtchimi? Hech narsani plan qilmaydi, boradi. Vaziyatlar o'zidan kelib chiqib qaror qabul qilib aynalib yuraveradi. Xo'p, mana bu yerda har xil qaranglar, shlyapalar bor ekan. Kirib ko'ramiz unda qanga. Mana bu yerda ham shlyapa. Narxlari bor ekan. Mana bu 750 ekan. Bu Panamachi. Panama hozir aytaman sizlarga. 790 ekan. Menimcha kirishdan hojat yo'q. Chunki bu ko'cha, o'zim mana bu sohil bo'ylari turistlar aylanadigan joy. Shuning uchun narxlar qimmat. Boya bilsalaring, suv oldim-ku.
Habibidan 2 euroga. Ana shu suv sal bu yoqda chicken shark deganimizga 1 euro ekan. Hozir boyaki xaritadan do'konni ko'rdim, bu ichkariroqda. Unda suv 0.25 euro ekan. Tasavvur qilyapsizmi? Qanchalik narx ustiga oshib ketaveryapti. Endi bu hamma joyda bor. Masalan, uchun turistlar ko'p joylarda qimmat qo'yadi. Mana ko'chalari. Ko'rasizlar. Indian ko'chalar o'xshaydimi, yo'q? Kichkina tor, bardak, peshob qo'ymagan, o'taman desang hozir mashinada o'tsang uchun kerak. Shunaqa minus taraflari bor. Xo'p, orqamda qanaqadir suvni shopagan. Bizniki to'g'rimdagi suvni shopga kirmoqchiman. Xo'p, o'tib oldik, bolalar, mana. Achkilar bor ekan, qo'lga taqadigan narsalar bor ekan. Xo'p, 1.30 euro ekan mana bu. Bilasizlar, mana shunaqa narsa kolleksiya qilishga qiziqaman, juda ko'p bor. Uni ham alohida bir kun bari ko'rsataman sizlarga. Xo'p, keeper orol mana bu yaxshi ekan. Qaysi birimiz qaysi birda olamiz bolalar, aytinglar. Mana bu eshakchani qaraylik. Amalda bu yoqqa ham qaraylikchi, nimalar bor ekan, shpaylar bor ekan. Kepkalar bor ekan. Qanday turdi mana bu kepka? Kepkan ustidan kepka kiydi. U kepkamni ichib yana kiyib xohlamayman. Chunki baribir olmayman. Xo'p. Bu yerda ham biladigan mashinaga bor ekan. Rasmlar bor ekan, ko'ringlar. Kepkalar, mana bu narsa hayron qoldim. Shu nima deydi? Sunscreen dedik-ku. Quyoshdan to'suvchimi? Shu narsa ko'p ekan. Keyin buni qaranglar. Mana bu narsani Timoda, Xitoyda onlayn bozorga borib, mana shunda 25 soat ko'rdim. Bu yerda 6 euro ekan. 6 euro taxminan necha bo'ladi? 30 dollar bo'ladi. Demak, Gretsiyaga Xitoydan kelish oson bo'lyapti. Tarab olish kerak bo'ldi. Mana 5 euro ekanda 50 mingga tarab olish. Qo'zqiyadimi degan savol tug'ilyapti. Lekin olmasak bo'lmaydi. Bo'ldi, olmasak bo'lmaydi. Mana bu ham bor ekan, lekin 4 yevroligi. Yaxshi emasda, u kichkina. Tushunarli, tushunarli. Yana nimalar bor? Qo'lga taqadigan bor ekan bular. Lekin bular prosayda, tushunyapsizlarmi? Hozir endi to'g'ri sovg'ani qimmat arzon bo'lmaydi, lekin 3-4 kun kiygilikda, keyin tamom bo'ladi. Mana bunaqa narsalar olsalaringiz uziladi-da. Chunki bunaqa narsadan olib ko'rganman. Mana bunaqa bilaguzik har xil narsalardan qilinganda olib ko'rganman, u tamom bo'lib ketganda chiroq. Shuning uchun yaxshi ko'proq muddat chiraydigan narsa olishga harakat qilish kerak. Masalan, mana bunaqa yopishtirgichlar. Hozir ana shulardan olamiz sizlar bilan. Xo'p, mana bu kallajalar qaranglar. Bitta olib qo'ysangiz, stoldanga qo'yib qo'yasiz. Peshay tarif necha bo'lgan ey bu? 11.50 ekan bular, 11.50. Necha pullar? 130 ming, 140 ming bular, to'g'rimi bular? Ko'zalar bor ekan, qaranglar. Ko'zalar 60 yevrolik ko'za ko'rsam, kreditsiyaniki yozuvlar bilan birga edi. Ko'rasizlar. Cho'tki. Keyin mana bunaqa nima deydi, toshga ishlangan naqshlar bor. Naqshli haykal bir bo'lib bor ekan. 22 euro. Mana bu haykalcha uyat ayayo bo'ladi. Necha bo'lgan shu? Narx yozilmagan, kredit 30 lar atrofida bo'lsa kerak, ha.
Laylaga o'yilgan bor, o'zining sog'i qanday ham bo'lmoqchi. Xo'p. Tovonlarga ham chizib tashlagan gretsiyani. Bu yerlarda ham bor. Qanaqalar bor ekan, bu yerda ham normallar bor ekan. Xo'p, mana bu yerchi, mana u qanday? Yana chotki ekan, ha? Endi biz video ayollar ham ko'rish mumkin. Ayollar ham qiziqadi-yu, mana shunaqa mayda-chuyda. Ana shulardan biri mana bu yerda. Xo'p, ayollar kiyimmi? Ko'ylagim bor ekan, endi kereklardi. Kereklardi ekan u. Mana shunaqa qarach. Endi ular bittalab ta'riflab tushuntirayotmayman. Ko'rsatdim, o'zlaringiz ko'rib olinglar, qiziquvchilar. Endi bu Gretsiyaning do'koni balkim greklar shunaqa kiysa kerak, endi kiper. Kiperlilar. Kiperlar edi, kiperlar emas, kiperlar bular. Xo'p, ko'p bu yerdan emas. Boshimdan olib qol. Ya. Ya, mana qarayman. Chutkiyu. Nima deyapti? Jo'q, kartacha har bo'lganga. To'g'risami-ka? Shvetsiyaniki onamda o'ldim-da, lekin. To'g'on bo'lib qolish mumkin. Kiperdagi bo'lganmi o'zi? Qiziq. Shunaqa. Ko'p qisqasi shunaqa gaplar bo'ldi, boshimdan qol. Va ikkita olgan narsamni olay, yetar menga shu. Tushunyapsizmi? Ikkita gan narsam olsam yetar. Qo'ygan bir gap bo'lar. Qayer edi? Kassa? Ha, kassa beri. Hello? Yes, too. You have card, yeah? Yes. Okay. Like a bag? No, I don't need. Thank you. Okay. Bye. Xo'p. Ikkita narsam oldim xolos bo'ldi. Endi nima qilamiz? To'g'rida ham shu narsa do'konda, uni masalan ko'rsam to'g'ri. O'zi video cho'zilib ketdi, uning uchun. Qisqartirish kerak, ha. Qisqasi mana shu ko'chalar bo'lar, mana shu ko'cha Gretsiyani ko'chalari deyveringlar. Hozir bitta do'konga boramiz, u yerdagi narsalar ko'ramiz, undan keyin yo'llar hozirroq ko'rsataman-da, sumkamni olaman. Aeroport qarab ketamiz keyin, bo'lar bo'ldi. Sayohat tugaydi qoldi. Xo'p, bo'lar hozir Kiprda bir bozorchasiga qoldim. Buni qaraylar mana. Mana bu har xil tovarlar bor. Bu yerda bor. Asal bor ekan, qaraylar. Asallar 4.30 ekan. Haqiqiymi yo'q, bilmayman lekin. Menimcha haqiqiy emas. Endi miyot bo'libdi-da. Xo'p, bu yerda ham qanaqadir ko'chalar bor ekan. Bankalar sotilyapti, bir yo'llar sotilyapti, meva cheva bor ekan, qaraylar. Mana mevani bilasizlarmi? Kiprda nima deyiladi? Kankoriya. Polshada ham bor edi buni. Ko'rgandim, undan yoqmagandi lekin. Xo'p, mangolar bor, anorlar. Qilib ko'pagan bu yerda. Tovar. Xo'p, go'sht do'koni bor ekan bu yerda. Kalbasalar. Sosiskalar har xil. Kulchalar qilib ikki qo'yibdilar do'kon chetiga. Xo'p, suvenir do'kon yana. Suvenir do'konga kirdi, to'g'rimi? Nima kerak bitta joyga? Ha, yana qayta qo'y. Shuning uchun buni abzor qilmaymiz. Xo'p, hozir
بازارچانه آرکاس جسته مادر مور بیاده خب بیار کنده در خریده منوزه منش اطراف خریده است بسه گره یه منو نمله بار مثلا چون بیاده مارکت باره کنم بزوانه بیرده یکم خب منو بیارگه سوینر چاپ باره کنم شکلی نمه دیده خریده چستم خوب دیده خب این دکان که دوریرسم اویانتا اید دکان باره کنم خرم این دابر قرائلا جن دابر دوبار کنم ایلا دیشون خب بیورده مراش نده نکی یورا نا اکی یورا اکی اوکی یورا چاری هم ای قمت بوله دم ای اد دی مراش نده دیکی قمت این بلا پلی ارز ها بلکن این بلا اولی توفش تشون بلی من بلکم ارز هم در خب بزه یه قرائلا بر لیتر یه من به سودان هم هست کلیو هم گنه نیپ بودنگی ماشی خانه قدر برینت با چون منم کیه من نوان هم زدی بطا یخنه چیم لیول چیمس گره ماشی نالو برم زدی باشقه نرسله ده نرخی کورسیس هم میگه نسله خوزقی اپس هم بلکن کنسیر والی هر بال باره که چی بره ده نه وینو لباره این بله نقل هم باره که ده تقرام خب تخم لباره که چی ایلی بله اتب دمه یه خرخل چه بله کس کس بله ده ماشه آله ایلی سره ایلی هلو اوکی من هم پپل چه چه کپی تو اوکی کارت کارت Yes. Okay. Are you already made? No. خب دکاندن هم آف چقدیک بر یو رای گنسو بله ده این ده میخمانه گیت هم سو تابقل نرسلارم دو قویگم من ده بیش او رو قویدم دیدم کنش میخوام خانه گیتم هم و نرسلارم دو آلب ایرپورت گیتم هست سلیم اطراف کسته چه برسولی خانش کوچه قسقه شونده اگه اپلا بالا کسودکلار نیز چون رحمت همه گه ویدیو یکم بوسه لایک و ابونه بولش اونتمیله کمینت یازب فکرلاریز بلدرسلاریز خورسان بولم هم که اینگی ویلویلرده کورشکن چه خیر ساو سلامت بولیلا